assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'zining to'g'ridan to'g'ri efirlarini davom ettiradi demak kun tartibidagi dolzarb mavzu bu covid o'n to'qqiz ya'ni koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish va uning tarqalishini oldini olish borasidagi vazifalardan iborat demak biz ayni paytda studiyamizga suhbatlashish uchun o'zbekiston respublikasi sog'liqni saqlash vaziri alisher uh, shodmonovni taklif etganmiz assalomu alaykum alisher aka xush kelibsiz studiyamizga aalakum assalom demak ayni paytda koronavirus pandemiyasi dagi shu uh, mamlakatimizda olib borilayotgan holat mavjud holat nimalardan iborat va biz uni dunyo bilan taqqoslaydigan bo'lsak qanday uh, ko'rinishlarda bo'lishi mumkin va bugun äh, mamlakatimizda olib borilayotgan mana shu chora tadbirlar bo'yicha prezidentimiz tomonidan ko'rilayotgan va äh, ya'ni belgilab berilgan vazifalarga to'xtalib o'tsangiz kuni kecha kuni kecha yana bir bor eslatib o'tmoqchi edik prezidentimiz xalqimizga 3-chi bor murojaat qildilar aynan mana shu koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish bo'yicha assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar shuni aytishimiz kerakki mana bugungi kunda bir yuz sakson uchta mamlakatda bir million uch yuzdan ortiq holatda kasalliklar aniqlangan o'zbekistonda mana hozirgi ertalabki o'n biru nol nol holatiga uch yuz to'qsonta bemor qayd etilgan endi voqealar xronologiyasiga bir e'tibor berishinglarni men so'rardim dekabrni oxirgi kunida xitoyni mana uxan uh, shahridan mana shu kasallik qayd etilganligi to'g'risida xabar yetib keldi va yanvar oyida xubey provinsiyasi va butun xitoyda bu kasallik bosh ko'tarishni boshladi bu yerda epidemiya jarayonlari boshlandi demak mana shu yanvar oyini o'zida muhtaram prezidentimiz tomonidan alohida farmoyish tasdiqlandi imzolandi va demak o'zbekistonda kasallik boshlanishidan deyarli ikki oy avval qanday choralarni ko'rishimiz kerak bu kasallikni mamlakatga kirib kelishi bo'yicha qanday profilaktika qilishimiz kerak kirib kelgan taqdirda uni ko'payishiga qanday yo'l qo'ymasligimiz kerak bular hammasi u yerda aniq belgilab berildi demak barcha choralar oldindan ko'rila boshlandi mamlakatimizda buni mana butun dunyoda hozir butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hamma mamlakatlarga aytyaptiki preventiv choralar oldindan shu choralarni ko'rish albatta yaxshi natija beradi deb aytyapti va e, bosh vazirimiz boshchiligida maxsus komissiya tashkil etilgan e, bu komissiya a'zolari bilan birgalikda ko'rib chiqilib mamlakatda cheklovlarni qo'llash masalasi ko'rilgan bunda albatta juda ko'p bahslar bo'ldi chunki e, juda ko'p cheklovlarimiz qat'iyroq edi e, lekin muhtaram prezidentimizni mana qat'iy o'zini irodasi tufayli bular erta bizda kiritildi misol uchun aytishimiz mumkinki bu xalqaro aviaqatnovlar temir yo'l qatnovlari avtomobil qatnovlari to'xtatilganligi undan so'ng mamlakatni ichidagi bu transport qatnovlarini to'xtatilganligi chegaramiz to'silganligi va xorijliklarni kirishi mamlakatimizga ge, cheklanganligi ommaviy tadbirlarni o'tkazilishiga chek qo'yilganligi yana biz uchun muhim bo'lgan bir qadam bo'ldi bu ta'limga tegishli cheklovlar o'z vaqtida ko'rildi maktabgacha ta'lim muassasalarimiz maktablarimiz oliy ta'lim kollejlarda o'qish jarayonlarini to'xtatilganligi mana shu yoshlarimizni o'z vaqtida himoya qilib qolindid va ularni orasida kasallanish va keng tarqalishiga yo'l qo'yuvchi omil ular to'planayotgan sinflari auditoriyalari eng biz uchun xavfli edi bunga mana yo'l qo'yilmadi keyingisi mana hammamizga ma'lum e, savdo bo'yicha juda ko'p cheklovlar bo'ldi bu bugungi kunda faqatgina oziq ovqat e, mahsulotlari e, bizni dorixonalarda e, va hayotimiz uchun e, muhim zarur bo'lgan birlamchi tovarlarni sotuviga yo'l qo'yildi qolgan mana buyum bozorlari juda ko'p e, super gipermarketlar bularda e, savdo ishlari to'xtatilganlar ham bizga yaxshi natija berdi alisher aka mana bugungi kunda shu dunyo ekspertlari ham hozir shu e, etrof etishyapti desak ham bo'ladi ya'ni o'zbekistonda ko'rilayotgan chora tadbirlarni chunki biz shu rivojlangan davlatlarda mana shu koronavirus infeksiyasiga chalingan e, davlatlarni ham kuzatilayotgan davlatlarni ham qaraydigan bo'lsak ularda ham mana shu choralar ko'rilmoqda lekin shu ekspertlar fikriga ko'ra ularda bu holat bu vaziyat biroz kech boshlangan bizda esa oldindan va o'z vaqtida ko'rildi deya e'tirof etilmoqda keling mana shu o'rinda aynin mamlakatimizdagi holatga to'xtalsak bugun bugun aynan mamlakatimizga biz aytadigan bo'lsak mana shu infeksiyaga qarshi kurash doirasida hozirgi kunga qadar 245 mingta test 700 mingga yaqin himoya vositalari davolash uchun keltirilgan va bu jarayonlar davom etmoqda mana shular haqida to'xtalib o'tsangiz albatta men bularga mana to'xtalishdan avval yana hozirgi fikrimni davom ettirib yakunlab qo'ymoqchi edim mana juda ko'p davlat idoralari favqulodda rejimga o'tdi va bu borada biz aytishimiz kerakki va bugungi kunda minnatdorchilik bildirishimiz kerak bu ichki ishlar vazirligi gı, milliy gvardiya bizni mudofaa vazirligi prokuratura kasaba uyushmalari va transport vazirligi tashqi ishlar vazirligi tashqi savdo va investitsiya vazirligi ya'ni boshqacha qilib aytganda bugungi kunda muhtaram prezidentimizni boshchiligidagi komanda barcha davlat idoralari bir yoqadan bosh chiqarib bir maqsad sari intilib shu ishlarni olib borilyapti va buni natijasini ko'rib turibmizki mamlakatimizda qo'yilgan cheklovlarni nazorati ham o'z vaqtida olib borilyapti va shu yo'nalishda cheklovlar aytilyapti lekin buni ijrosi bunga rioya etish masalasida nazorat kerak bo'lyapti mana shu bizni juda ko'p davlat idoralarimiz huquq tartibot organlarimiz bu borada keskin o'zini ishlarini olib borib bizga yordam berdi hali yuqorida aytib o'tdingiz mana shu belgilanayotgan qat'iy cheklovlar bahs munozaralarga sabab bo'ldi deb lekin bugun vaziyat shunda qozo etmoqda to'g'rimi vaziyat ko'rsatyaptiki qaysiki davlatda mana shu choralar e, erta qo'llanilgan bo'lsa qaysiki mamlakatda shu cheklovlar yetarli darajada amalga oshirilgan bo'lsa bu yerda vaziyatni jilovlash imkoniyati paydo bo'lgan buni mana muhtaram prezidentimiz ham juda ko'p bor misol sifatida yaponiyani keltirdi bu yerdagi ham cheklovlar ham aholini madaniyati ham gigiyenaga rioya etishi xuddi shuningdek koreyada ham mana boshlanishida juda ko'p xatoliklarga yo'l qo'yildi cheklovlar qo'llanilmaganidi ularni qo'llash natijasida mana bugungi kunda stabil ana shu o'n mingta holatda ushlab turibdi keskin oshishiga yo'l qo'ymayapti va bu borada men o'ylaymanki aholini o'z vaqtida mana shu tushuntirish ishlari olib borilishi ma'lumotlarni shaffof E, yetkizish e, masalalari targ'ibot ishlarini to'g'ri olib borilishi bu borada mana ommaviy axborot vositalari sizlarga juda katta biz minnatdorchilik bildiramiz televideniyada internetda radio e, hamma kanallarimiz orqali bu ishlar ketyapti shu bilan bir qatorda yana aytishimiz kerakki bugungi kunda sog'liqni saqlash vazirligida mana uchta sayt ochilgan Iı, o'n nol uch raqamli kol markaz ochilgan bunda og'zaki oh, hamma telefonda murojaat qilib nima savollari bo'lsa bir kunda ellik mingtaga yaqin shunday murojaatlar qabul qilinyapti endi bundan tashqari yozma va elektron tarzda murojaatlar uchun biz telegram kanalida yangi bot ochganmiz bu orqali ham bizni professor o'qituvchilarimiz olimlarimiz bu yerda aholimizga yordam berib kelmoqda bu olib borilayotgan ishlarni ichidagi tayyorgarlik ishlaridagi muhim bir ahamiyatga ega yo'nalish shundan iboratki bu zaxira yaratish birinchi navbatda kasallik hali bizda aniqlanmagan paytda prezident topshirig'iga asosan bizda kasallik paydo bo'ladigan holat uchun shifo o'rinlari va davolash profilaktika muassasalarini tayyorlash ishlari amalga oshirildi bundan tashqari mana muloqotda bo'lganlarga karantin choralarini ko'rish uchun ularni izolyatsiya qilish uchun maxsus joylar sanatoriyalar ajratildi va yana eng muhimi mana bugungi kunda uch yuz to'qsonta kasalimiz bor bo'lgan bo'lsa qayd etilgan bo'lsa biz diagnostika asbob uskunalarida testlarda hozir qiyinchilik sezganimiz yo'q ular yetarli miqdorda ta'minlangan oldindan chora ko'rilganligi uchun shu bilan bir qatorda dezinfeksiya vositalari va individual himoya vositalari bu tibbiyot xodimlariga ham ichki ishlar va boshqa xodimlarga juda muhim o'zlarini himoya qilish uchun bu ham yetarli miqdorda ta'minlangan va albatta bemorlarni davolashga zarur bo'layotgan tibbiy asbob uskunalar va dori vositalarini ham yetarli zaxirasi yaratildi yana bir masalaga e'tibor berishimiz kerakki albatta endi bashoratlar har xil bo'lib ketyapti kasallik avj olishda davom etadigan bo'lsa shu nuqtai nazardan hozir prezidentimiz topshiriqlariga asosan to'rtta yangi shifoxona tezkor maxsus loyihalar asosida qurilishlari jadallashgan mm -hmm. bu mana chilonzor tumanida ikkita shifoxonamiz barpo etilyapti stomatologiya institutimizni bazasida bu yerda yana ko'p tarmoqli shifoxona barpo etilyapti bular hammasi bir oyga qolmasdan yakunlanish choralari ko'rilyapti va e, hammaga ma'lum e, zangiotada barpo etilayotgan besh ming o'ringa mo'ljallangan shifoxonani bir ming o'rinligi mana yakunlanish arafasida turibdi bundan tashqari mana karantinga cheklovga olinadiganlar uchun yana o'n mingdan ziyod shunday izolyatsiya qilish imkoniga ega bo'ladigan joylarni Iı, mana tayyorlab bo'lindi birinchi uch mingtaligi tayyor bo'ldi xorijdan olib kelayotgan bizni fuqarolarni bemorlar bilan kontaktda bo'lganlarni hozir hammasini u yerga borib joylashtiryapmiz yaxshi sharoitlar talabga javob beradigan holatda bu amalga oshirilmoqda alisher qaimovich mana o'zingiz yuqorida aytib o'tdingiz bugungi kun holatiga demak kasallikka chalingan bemorlar soni uch yuz to'qson nafarga yetdi agar biz keyingi oxirgi ikki uch kunni kuzatadigan bo'lsak bu biroz oshgandek ko'rinyapti bunga sabab nima deb o'ylaysiz birinchi navbatda biz aytishimiz kerakki o'zi epidemiologiyani qonuniyatiga muvofiq har bitta davlatda kasallanish dinamikasini ko'radigan bo'lsak bu albatta yuqib tarqalib shu o'sishi davom etadi endi har bitta mamlakatda E, rahbariyatini tibbiyotini oldida turgan masala mana shu kasallanishni keskin oshishiga yo'l qo'ymaslik shu e, e, nuqtai nazardan qanday e, ishlar bizda hozir mana amalga oshir to'g'ri mana qat'iy cheklovlar qo'yildi tarqalishini oldini olish uchun barcha choralar ko'rilmoqda lekin shunga qaramasdan ayniq shu so'nggi ikki uch kunni nazarda tutib aytyapman shu kasallar kasallikka chalingan bemorlar soni oshdi birinchi navbatda bugungi kunda mamlakatimizda diagnostikani koronavirus diagnostikasini amalga oshirish uchun yetarli sharoit bor psr apparatlarimiz yetarli miqdorda ta'minlangan va diagnostikumlarda biz qator mamlakatlardan olib kelib yetarli miqdorda ta'minlanganmiz endi bizni oldimizda turgan masala butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini rahbari rahbari birlashgan millatlar tashkilotini rahbari aytyaptiki qaysi mamlakatda aniqlash jarayonlari tez amalga oshsa ularni tez aniqlab turib izolyatsiya qilinsa shifoxonaga joylansa vaqtida davolansa bu yerda yaxshi natijalarga erishiladi va keng tarqalishga yo'l qo'yilmaydi shuning uchun ham biz bugungi kunda barcha imkoniyatlardan foydalangan holda barcha karantin zonalarimizda aholimizda xavf guruhini ichida bunday tekshiruvlarni kuchaytirganmiz mana kechani o'zida to'rt ming yetti yuz o'ttiz yettita biz test sinovlarini o'tkazdik va yetmish oltita holatda bu kasallikni aniqladik albatta kasal aniqlanganligi bu yomon holat lekin buni aniqlamaganimizda undan ham battar bo'lishi ko'payib ketishi mumkin edi e, e, biz o'sha bilishimizcha karantinga olingan bemorlarni ichida ko'proq shu kuzatilyapti to'g'rimi kasallikka chalingan bemorlar soni oshishi va bu e, ularda ya'ni shu test orqali aniqlanishi o'n o'n ikkinchi kuni bilinmoqda to'g'ri endi yani mana e, bu bemorlarni ichida ikkinchi uchinchi kuni aniqlanayotgan bor xalqaro tajribadan kelib chiqib beshinchi oltinchi kunida aniqlanayotgani ham bor lekin karantin muddati inkubatsion davri o'n to'rt kun hattoki o'n ikkinchi kuni ham o'n uchinchi oxirgi o'n to'rtinchi kunida ham aniqlanyotgani bor demak bu yana bir bor isbotlayaptiki biz karantinga olayotganimiz bu to'g'ri hukm bo'lgan karantindagilarni o'n to'rt kun saqlashimiz ham to'g'ri bo'lgan chunki mana o'n to'rt kundan keyin ruxsat berganlarimizda hozir ellik mingdan oshdi kecha ellik ming olti yuz yetmish oltita bo'ldi bularni ichidaruxsat karantindan ruxsat berilganlarga demak e, bularni ichida de kasallik aniqlanmayapti biz ana shu o'n to'rt kun me'yorni to'g'ri tanlagan bo'lyapmiz bu me'yorlarni tanlashda yana e, bizda prezidentimiz topshiriq berdilarki xalqaro hamjamiyat bilan olimlar bilan yetakchi mutaxassislar bilan hamkorlikda integratsiyada ish olib borishda bizga buyurganlar butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mana ikki marotabasi missiyasi bo'ldi ularni vakillari kelib bizda mana shu epidemiologiya nuqtai nazaridan ishlarni olib borishdi va xabaringlar bor mana amerika qo'shma shtatlaridan professor favorov kelib bizda ish olib bordi niderlandiyadan mana o'te xonim kelib ə, ikki oy mobaynida bizda ish olib bordi bugungi kunda mana prezidentimiz topshirig'iga -ma muvofiq biz ıı, taklif etib koreyadan professor choy tashrif buyurgan hozir mamlakatimizda ana shu epidemiyaga qarshi choralarda bizga yordam beryapti shu bilan bir qatorda yana rahbarimiz bizga topshiriq berdiki bu epidemiologiya nuqtai nazaridan kasallik tarqalishini oldini olish nuqtai nazaridan endi bemorlar bor mana shu uch yuz to'qsonta bemorlarni holati nazoratda bo'lsin sifatli standartlarga asosan yordam ko'rsatilsin va eng dunyodagi bugungi kunda tan olingan zamonaviy usullarni qo'llab bularni davolashga muvaffaq bo'lishimiz kerak shundan kelib chiqqan holda hozir biz har bitta bemorimizga davolovchi shifokoridan tashqari ikkitadan tibbiyot xodimini bu oliy ta'lim muassasalarimiz va respublika ilmiy markazlarimizna yetakchi mutaxassislarini biriktirib qo'ydik bundan tashqari yana xorijliklar bilan ish olib boryapmiz mana e, e, rossiya federatsiyasi koreya germaniya yaponiya bilan va bugunni o'zida mana kunni ikkinchi yarmida e, moskvadagi bosh infeksionist e, devyatkin janoblari bor bu bilan video konferensiya va bemorlarimizni telemeditsina orqali konsultatsiyasini amalga oshiramiz shu bilan bir qatorda yana rossiyani bosh pulmonologi bor professor belitkiy u bilan ham bugun telemeditsina o'tkazib turib barcha pnevmoniyasi bor bemorlarda biz shunday jarayonlarni o'tkazamiz va mana kelgusi kunlarimizda ham har kuni mana shunday jarayonlar telemeditsina orqali konsultatsiyalar yaponiya koreya germaniya va rossiya mutaxassislari bilan amalga oshirilishi bizda rahmat demak karantinda o'tirgan shu uyda o'tirgan aholi xavotir olmasa ham bo'ladi barcha aynan tibbiyot sohasida barcha choralar ko'rilmoqda mutaxassislar bu bilan shug'ullanmoqda lekin baribir tomoshabinlarga umuman xalqimizga qiziq yuqoridagi savolimiz biroz ochiq qoldi Shu kasallik soni oshishi umuman sabablariga aniqroq to'xtalib o'tmadingiz va yanada aniqroq savol beradigan bo'lsak bugun o'zbekiston sharoitida koronavirusga chalingan bir shaxs e, yana bir qancha odamga yuqtirgan holati kuzatilgan mana shuni aniq misollar bilan aytib o'ting ha aniq misollarimiz bor endi ruxsat bersangiz birinchi men bemorlardan boshlasamda shu bemorlarimiz kasallik tarqalishiga endi sababchi bo'lganda bulardan tarqaladi o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi birinchi navbatda mana mamlakatda olib borilgan preventiv choralar mamlakatni perimetrini himoya qilish kerak chegaralarini bizga kirib kelishini oldini olish bo'yicha choralar ko'rilgan edi bular yetarli amalga oshirildi endi kasallik kirib kelganidan so'ng mamlakatni ichida buni tarqalishini oldini olish bo'yicha siz aytayotgan mana masalalarga to'xtalamiz mana kasalliklarga qarab chiqadigan bo'lsak geografiya nuqtai nazaridan bugun uch yuz to'qsonta bemorimizdan <laughs> toshkent shahrida 170 tasi davolanmoqda uh -huh. namanganda 48 ta, andijonda 61 ta, farg'onada oltmish ta, buxoroda 19 ta, xorazmda 18 ta, qashqadaryoda 6 ta, qoraqalpog'istonda 2 ta va navoiyda ta bemorimiz bugungi kunda davolayapti. Da. bular masalan e, andijon viloyatini 61 ta deganimiz u faqat andijonliklar emas har xil viloyatlardan borib yerga tushib qolganlar endi jinsi bo'yicha ko'radigan bo'lsak 48 sakkiz e, ayollar 51 payızı, bana kengi eger, e, bolsek, bir foizi erkaklar mana keyingi slaydimizda agar ko'radigan bo'lsak bu yerda biz bularni e, yoshlari bo'yicha mana tahlilimiz bor e, e'tibor beradigan bo'lsak mana sakson e, yoshdan oshganlardan bitta yetmish yetmish to'qqiz yoshdagilar oltita oltmish oltmish to'qqiz yoshdagilar o'n yettita va e'tibor bersak yoshlar ishlovchilar o'rtasida hozir ko'p bu kasallik kuzatilgan nega bular asosiy xorijda bo'lganlar va xorijdan bizga kirib kelganlar va ular kirib kelgandan keyin oilasidagi gel, yaqinlariga ota onalariga yuqtirib hozirgi biz ko'rib turgan mana sakson yoshdan e, baland bitta yetmish yetmish to'qqiz yoshdagi oltita al, ya'ni qaytgandan muloqotda bo'lgan muloqotda bo'lib bularga bol yoki bular. inkubatsion davrda bilmagan holda va e, ayrim holatlarda hattoki bilib turib ham buni yuqtirib qo'yishga sabab bo'lgan endi mana bolalarimizni ko'radigan bo'lsak e, aytilgandi mana e, epidemiya boshlanganda o'n to'qqiz yoshgacha deyarli kasallik aniqlanmayapti deb hozir butun dunyoda bu kasallik bolalarda ham aniqlanayotganligi hattoki qayd etilyapti o'sha yangi tug'ilgan chaqaloqda ham kecha qayd etildi albatta mana bizda ham to'qqiz yoshgacha bolalardan xorijda <laughs> bu albatta 10, o'n to'qqiz yoshdagilarda o'n beshta mana bizni mamlakatda <laughs> aniqlangan <geni> holatlar keyingi slaydimizda <laughs> mana siz bilan birga hozir ko'rib chiqadigan bo'lsak bu bizdagi hozir qayd etilgan uch yuz to'qsonta bemorlardan ularda yana yondosh o'zlarini surunkali kasalliklari bo'lgan bu gipertoniya kasalligi surunkali bronxit qandli diabet o'tkir bronxit bronxial astma pankreatit o'pkani surunkali obstruktiv kasalligi o'pkani raki albatta bu toifadagi bemorlarda bu og'irroq kechadi bularni immuniteti past bo'lganligi uchun juda tez rivojlanib ketadi ayniqsa qandli diabetda mana onkologik bemorlarimizda o'zi o'pkasida mana shamollash e, yoki bir obstruktiv kasallari bor astmasi bor bemorlarda bu kuchliroq bo'ladi shundan kelib chiqib biz xulosa qilishimiz kerakki bizga ibrat bo'lishi kerakki shunday surunkali kasalliklari bor yoshi ulug' mana otaxon onaxonlarimizni biz ko'proq ehtiyot qilishimiz kerak bularni himoya qilishimiz kerak mana endi keyingi slaydga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda mana bizda bugungi kunda mana shu bemorlarimizni ichida pnevmoniya rivojlanadi eng og'ir holatga olib keladigan o'zi shu pnevmoniya o'pkadagi yallig'lanish pnevmoniyani bizda olimlarimiz mana turlari bo'yicha ko'rib chiqqan ildizli pnevmoniyaikki tomonlama pnevmonya o'ng tomonlama chap tomonlama va bronxabular hammasi identifikatsiya qilinib bularni har bitta turida davolanishda o'zini alohida standartlari bor o'zini yondashuvlari bor shunga yarasha davo ishlari olib borilmoqda yana keyingi slaydni ko'radigan bo'lsak bu yerda bizda bugungi kunda uch yuz to'qsontani ichida to'qqizta og'ir bemorimiz bor bu ikkiyu o'nda ikki foizni tashkil etadi shu yerda ham biz mana endi e'tibor qilishimiz kerak xudoga shukur juda ko'p mamlakatlarda yigirma foizgacha og'ir bemorlar e, qayd etiladi bularni ichidagi o'ta og'iri bu mana qizil bilan bizda ko'rsatilgan besh foizgacha ko'rsatilyapti bizni mamlakatda bu hozir nol butun o'nda yetti foiz endi bu o'ta <laughs> og'iri mana shu siz aytgan pnevmoniya bilan bog'liqmi pnevmoniya bilan bog'liq va ularda nafas olish yetishmovchiligi bo'lib ular sun'iy nafas olish apparatiga o'tkazilgan bemorlar ivl apparatiga o'tkazilganlar demak shunday holatlarda ro'y bermasligi uchun bizda erta aniqlash demak karantinga olganimizda xo'p deb rozi bo'lishlik kasallik aniqlangandan keyin xo'p deb shifoxonaga borishlik va shifoxonada ham shu biz aytayotgan rejimlarga davolarga xo'p deyishlik e, bu mana shunday og'ir holatlarni oldini olishga bizda yordam beradi keyingi mana e, slaydimizni ko'radigan bo'lsak bu yerda mana e, og'ir e, bemorlarimizdan so'ng biz bizdagi hozirgi siz bergan savolga endi mana javob berishga biz tayyor bo'ldik mana mamlakatda amalga oshirilgan choralarni ko'rdik e, prezidentimizni mana hujjatlari topshiriqlari asosidagi cheklovlarni biz ko'rib turibmiz endi mana bemorlarni e'tiboriga xalqimizni e'tiboriga bir narsani aytmoqchimanki butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti quyidagilarni qayd etyapti o'zbekiston dunyodagi mana shu tavsiyalarni birinchilardan bo'lib bajargan va mamlakat nuqtai nazaridan barcha tavsiyalarga itoat etgan mamlakatlar qatorida e'tirof etildi ya'ni biz keraklik ayrim holatlarda hattoki ortig'i bilan choralarni ham ko'rib qo'ydik mm -hmm. endi buyog'iga xalqimizga bog'liq xalqimizni madaniyatiga sabr toqatiga xalqimizni mana shu aytilayotgan gigiyena va cheklov choralariga amal qilishiga bog'liq bo'lyapti mana biz bunda ko'rsatyapmizki agarda aholi harakatlanishini cheklanmasa u qanday tez mana tarqalib ketishini va rivojlanishda ham mana pikka juda tez chiqyapti va albatta butun mamlakatni iqtisodiyotiga tibbiy tizimiga ham o'zini ta'sir ko'rsatib uni shok holatiga keltirib yordam berish imkoniyati yo'q bo'lib qolyapti buni qator mana yevropa mamlakatlarida qanchalik chora ko'rilmasin foydasi cheklamasalar endi harakatlar to'liq chegaralangan holda esa mana biz kuzatishimiz mumkinki bunda kasallik albatta tarqaladi buni yuz foiz ideal holat keltirish qiyin lekin buni tarqalishi bunchalik tezlik bilan bo'lmaydi u tezkor pikka chiqmaydi va mamlakatni iqtisodiyoti tibbiy tizimi yordam berish chegaralarida bu o'sish bo'ladi yordam berishni to'la boshqarish mumkin bo'ladi endi biz yana xalqimizni munosabatiga alohida to'xtalib o'tmoqchimiz bu yerdagi shu kungacha aniqlangan mana bemorlarimizni ichida ming afsuski shu talablarga aytilayotgan tavsiyalarga quloq solmaganligi mana e, hozirgi bitta slaydni ko'radigan bo'lsak demak sxema tarzda tushuntirib ber sxema tarzida biz tushuntirib bermoqchimiz bu mana xorijdan kelgan yigirma oltinchi mart kuni e, aniqlangan bemorimiz bu mana ko'rib turibmiz o'zini mana oilasida kichkina oilasida turmush o'rtog'i qizi va qarindoshlaridan onasiga ikkita singlisiga ukasiga <laughs> keliniga jiyaniga singlisini keliniga nabirasiga jiyaniga osinni opasi singlisiga bundan tashqari bu yana bu oila a'zolaridan tashqari ish joyi va ko'chalarga chiqqani natijasida onasini mana parvarishlagan uydagi mana xizmat qilgan odammiz bularda bu kuzatilganligi demak u onasi tezlashtirib ay turinglar iltimos mana keyingisini mana hamkasbi bu, mana buni ko'radigan bo'lsak o'n beshinchi mart kuni aniqlangan bu boshqa bemorimiz bunda mana oila a'zolaridan eri o'g'li kelini nabirasi qizida onasi opasi singlisi kelini xolasi jiyani butun oilaga bu tarqab ketyapti va ba qolaversa boshqalarni biz oladigan bo'lsak bu mana o'zi ishxonasiga borganda hamkasbi do'stlari bilan mana uchtasi bilan muloqot qilgan ularda mana ko'rib turibmizki o'n besh nafarda shundan besh nafar oila a'zolari oltita yaqin qarindoshlari e, bitta hamkasbi va uchta e, do'stlariga bu kasallikni tarqatib beryapti keyingi slaydga o'tamiz mana e, e, keyingisida biz ko'rishimiz e, mumkinki hozir operatorlarimiz qo'ysihib e, bersa kerak o'rtoq rejissyorlar iltimos slaydni almashtirib bersangiz bu bemorimiz yigirma yettinchi mart kuni aniqlangan bu keyingi bemor hozir bizni slaydda chiqsa kerak siz tushuntirib beravering alisher qayomovvich bu mana andijon viloyatida bo'lgan holat bu oila a'zolaridan otasiga onasiga bu yaptı da bu eski slayd e, 26 mart e, buni aytib o'tdik bundan keyingisi bor otasiga onasiga bundan tashqari e'tibor beringlar otasini otasiga yuqtirganligi natijasida otasi o'ttiz oltita hamkasbiga yuqtiryapti otasini hamkasblarini to'rtta qarindoshiga yuqiyapti va yana boshqalar bilan muloqotda bo'lish natijasida uch nafariga mana shu yigirma yettinchi mart kuni aniqlangan bemorimizni bitta otasi orqali tarqalayotganligi lekin buni bitta o'zidan xuddi shunday holat qirq oltita kuzatildi birgina odamda birgina odamdan qirq oltita lekin undan yuqtirgan otasidan mana biz aytib beryapmizki qirq nafarida yana kuzatilyapti demak ketma ket bu ketib qolyapti nima uchun mana shu bemorimiz k bemorimiz e, demak kasallik belgilari boshlangan bo'lishiga qaramasdan murojaat etmagan diagnostika qildirmagan tibbiyot xodimlariga aytmagan men yani, mana shunday holatlardan yana bir nechtasini misol qilib keltirmoqchiman mana toshkent shahardagi bir bemorimiz turmush o'rtog'i bilan turkiyaga borib kelgan va bu ham mart oyida kuzatilayotgan holat д mart oyida kuzatilyapti hozir virusologiyaga yotqizilgan 8 nafar oila a'zolariga bu kasallikni yuqtiryapti hammasini biz majbur bo'ldik hozir olib borib u yerda davolashga eng achinarlisi mana uni ota onasi va 7 va 8 yasharli ikkita yosh bolalarga ham yuqtirgan bundan tashqari mana toshkent viloyatidagi bir bemorimiz 26 martda bunda kasallik belgilari boshlangan bo'lishiga qaramasdan şey besh kun mobaynida uyda bo'lgan murojaat qilmagan va o'ttizinchi mart kuni ahvoli og'irlashib turib bu shifokorlarga murojaat qilyapti buni yotqizyapmiz diagnoz tasdiqlanyapti bugungi kunda bu og'ir ahvolda o'ta og'ir ahvolda pnevmoniya bilan e, demak bizda ivl de. apparatida yotibdi bundan tashqari mana yana e, toshkent viloyatidagi e, bir bemorimiz bunga mana e'tibor berishlarni so'rardimda bunda ham kasallik belgilari bo'lgan ana shu biz aytgan yo'talish tana haroratini ko'tarilishi hattoki nafas olishda qiyinchiliklar ham paydo bo'lganda lekin murojaat qilmaganva i̇şte, murojaat qilmasdan kılma. bu 4 ta tashkilotga borgan biz hozir majbur bo'ldik 4 ta tashkilotni yopishga va buni orqasidan 52 ta odam bu shu kasallikni yuqtirdi ya'ni hozir kunda kontaktda bo'lgan mana e, biz odamlarni hammasini nazoratga olyapmiz buni o'zida bir yuz uchta e, holatda shunday kontaktnilar aniqlangan ularni tekshirganimizda bu e, kasallik tasdiqlandi va yana bitta bemorga to'xtalmoqchiman e, bu bemor ham e, uchta tashkilotda ishlayotgan bo'lgan shu uchala tashkilotda yuzdan ortiq hamkasblarini biz nazoratga olishga to'g'ri keldi undan tashqari qanchasi bilan u ko'chada ko'rishgan mahallasida ko'rishgan kasalligi boshlangan bila turib bu shunday holatga yo'l qo'ygan va bugungi kunda buni orqasidan qirq oltita bemor <laughs> yotqizildi qayd etilgan bunday oladigan bo'lsak bu jinoyat bu bilib turib shuncha odamga kasallikni yuqtirish juda ko'p mamlakatlarda bunga keskin choralar ko'rilyapti va yana bitta bemorga to'xtalib o'tmoqchiman bu ham xorijga borib kelgan va yetti nafar oila a'zolariga mana shunday kasallikni yuqtirgan va yana hozirgi kunda mana shu bemorimiz tufayli biz bir yuz yigirma uchta insonni fuqaroyimizni nazoratda ushlab turibmiz nimaga u shu safardan qaytib kelib o'zida tantana qilgan alisher ayimc demak hozir siz keltirgan misollarga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak barcha mana shu kasallik tarqalishini o'zagi xorijdan kelgan fuqarolarimizga borib taqalyapti to'g'rimi albatta mana hozir yettita mamlakatdan kirib kelgan bir e, yuz yigirmadan ortiq e, mana shu xorijdan kelganlarimiz natijasida qolganlari kontaktda bo'lib turib keyin mana uch yuz to'qsonta songa yetib kelyapmiz endi e, bulardan biz nima qanday xulosa chiqarishimiz kerak butun xalqimizni men e'tiboriga shuni aytmoqchimanki mamlakatimizda ko'chada cheklov choralari ko'rilyapti lekin hozir hammamizni uydagi karantinda bo'lishga mana tavsiya etilgan va bu talab etilyapti endi uyda bo'lishni ham o'zini qonun qoidasi bor ming afsuski hozir mana mashinasiga o'tirib ko'chaga chiqayotganlar velosipediga o'tirib ko'chaga chiqayotganlar piyoda ko'chaga chiqib ketib mana sayr qilmoqchi albatta biz buni tushunamiz hozir bahor zo'r fasl tabiatimiz judayam chiroyli hamma toza havoga chiqqisi keladi lekin vaziyat shuni taqozo etyaptiki hammamiz sabr qilishimiz kerak qachonki bizda tartib bo'lsa intizom bo'lsa aytilgan qoidalarga talablarga rioya etsak biz ikki hafta sabr qilsak mana shu uylarimizdan chiqmasdan chiqishni ham cheklab mana oziq ovqatga yoki mana dorixonalarga zaruriyat bo'lganda shifoxonaga chiqish zaruriyati bo'lganda chiqishib qolgan holatlarda biz ehtiyot qilsak o'ylaymanki xonadonimizdagi barcha oila a'zolarimizni birinchi navbatda biz saqlagan bo'lamiz yana bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak albatta hammamizni oilamizda bizni muhtaram e, ota onalarimiz buvajonlarimiz bobojonlarimiz bor e, bularni ehtiyot qilishimiz kerak endi mana karantinni choralarini qoidalarini oilada ham saqlash kerak oilada ham ko'rishmang oilada ham quchoqlashmang ana shu nevaralaringizni ota onangizni qanchalik sog'ingan bo'lsangizda uni yoniga bormang hamma bilan masofada gaplashingda va ularni saqlang bizni mana yoshlarimizga juda ko'p biz tavsiyalarni berib tarbiya talab qo'yishimiz kerakki yoshlarimiz sabrsiz bo'ladi serg'ayrat bo'ladi ko'chaga ge, chiqqisi keladi bularga aytib qat'iy talab qilib biz chiqarmasdan uyda olib o'tirishimiz kerak endi yana biz bu yerda mana ko'rsatib turibmiz xonadondan chiqayotganda nimalarga e'tibor berish kerakligini va qaytib kelgan oziq ovqat mahsulotlari uchun chiqyapti va qaytib kelganda qanday o'zini tutish kerak kirib hamma bilan ko'rishib quchoqlashib u kichkina bolasi bormi farzandi bormi nevarasi bormi qo'liga olib bo'lgandan keyin u kech bo'ladi ko'chadan kirib kelgandagi qoidalarni ham bizi aniq ravshan qilib chiqarib qo'ydikda albatta kirib kelishingizga hech kim bilan ko'rishmasdan birinchi navbatda usi kiyimlarni yechib qo'llaringizni sovun bilan yigirma sekunddan kam bo'lmagan holatda yuvib imkoniyat bo'lsa ichida spirti bor dezinfeksiyalovchi moddalar bilan yuvib va tanangizni qayeri ochiq bo'lgan bo'lsa ularni ham yuvib kiyimlarni almashtirgan holatda keyin oila a'zolaringizga borib uni ham masofadan ko'ksimizga qo'lni qo'yib assalomu alaykum deb so'rashib hol ahvolni so'rab shu oilada bo'lganimiz ma'qul yana va e'tibor berishimiz kerakki mabodo oilamizda bironta kasallik belgilari paydo bo'ladigan bo'lsa ham uni shu bitta alohida xonaga alohida xona bo'lmagan taqdirda ham bir burchakka buni cheklab olib o'tib qo'yib bir e, parda bilan to'sib qo'ygan holda qolganlarga aralashtirmasdan biz chaqirishimiz kerak tibbiyot xodimlarini ya'ni uyda bo'lishni ham o'zini qonun qoidalari bor keyingi masala mana karantinimiz karantinga olganlarimizni ichida tartib buzish holatlari juda ham ko'p bo'lyapti shundan kelib chiqib yana ham qat'iy choralar ko'rildi mana karantin, yani karantin zonalarida ham yani e, bir biri bilan chiqqan ko'rishgan yana quchoqlashgan salom berayotgan Iı, va xonalarda o'tirish tavsiya etilgan bo'lishiga qaramasdan sabr qilmasdan chiqib ketayotganlar bor mana biz mana shular sure, orasida ham qayd etildimi yangi talab bo'yicha bularni hammasini o'z xonalarida qoladigan hattoki ovqatlanishni ham shu xonalarda tashkil etish bo'yicha choralar ko'rilyapti yana keyingi masala endi shifoxona şifahana bor shifoxonamizda ham bemorlarimiz kasal bo'lding shuncha insonga oila a'zolaringga hamkasblaringga mahalladoshlaringga tarqatib bo'lding kerak bo'lsa bila turib qilding kasallik belgilaring bo'lib turgan paytda buni qilding dushmanlik qilding qoyillik qilding endi shifoxonaga kirgandan keyin yana qandaydir o'zini tutishlarida madaniyatsizlik qilib shifokorni tavsiyalariga kirmasdan aytgan gapiga kirmasdan shunday holatlar ham uchrab turibdi shunday holatlar uchrab turibdi mana bunga sen yotishing kerak senda sen kech kelganing uchun pnevmoniya senda aniq bo'ldi senda tana harorating yuqori senga faqat yotoq rejimi tavsiya etiladi turmasliging kerak bunda ham gapga kirmaydida mana endi ivlga tushganimizni bittasi shu hozirgi nafas yetishmovchiligi bilan og'ir holatda yotganda ikkitasi shu bu yoshlar aytilgan tavsiyalarga rioya etmaganlik uchun shundan kelib chiqib men aytmoqchimanki shifoxonada ham karantin zonada ham uyda ham qaerda odalar borr ularga biz rioya etishimiz e, bularga munosib bo'lishimiz va birinchi navbatda o'zimizni oila a'zolarimizni farzandlarimizni yaqinlarimizni ota onalarimizni asrash uchun belgilangan choralar rahmat alisher hayomovich mana hozir o'zingiz aytib o'tingiz, xonadonlarda ham agar shu mazasi bo'lmasa biroz o'zida shu belgilarini sezsa qandaydir bir xonaga qo'yib u keyin o'sha tibbiyot xodimlariga murojaat qilish kerak edi mana shunday holatlar ham kuzatilyaptimi ya'ni aynan o'sha xorijdan kelgan fuqarolar orasida yo karantindagi bemorlar orasida emasdi. umuman shu aholi orasida uyda o'tirib murojaat qilganlar orasida ham mana shu kasallikga chalingan bemorlar kuzatildimi albatta shunday holatlar kuzatilyapti demak bizda xorijdan kirib kelganlar o'z yaqinlariga hamkasblariga yuqtirdi buni epidemiologik bizda bog'liqligi bor aniq bilamiz lekin bundan tashqari yana boshqa holatlarda ham kasallik paydo bo'lyapti bizni epidemiologlar surishtiruv o'tkazadi o'rganganda endi biz aniqlayapmizki mana bizni to'rtta bemorimiz shu holatlarni yashirgan unda bo'lgan kontaktlarni kimnidir yoniga borgan kim bilandir uchrashgan uni qaysidir sabablarga ko'ra sir tutmoqchi bo'lgan bizga oshkor qilmagan u kasallikni yuqtirib olib kasallik aniqlangandan so'ng endi biz uni ko'rib chiqyapmiz demak bizni surishtiruv ishlarimizdagi berkitish bu ham jinoyat bu ham xoinlik xalqqa nisbatan o'zini yaqinlariga nisbatan buni hammasini oshkor etmaganligi munosabatida shunday holatlar bizda kuzatilib turibdi yoki mana bizda turkiyadan kelgan ikkita mana e, oila a'zolari er xotin kelishgan shamollash belgilari bor lekin ular turkiyadan kelganligini bu mavsum boshlangan davrida edida turkiyadan kelganligini aytmagan shuning uchun ham tibbiyot xodimlarini ham e'tibori yetarli bo'lmagan koronavirusga gumon bo'lmagan keyinchalik kasallik test o'tkazib aniqlangandan keyin ko'zida yosh bilan bular aytyaptiki da ming afsus biz buni bekitgan edik de shuning uchun mana oila a'zolarimizga ham tarqalishiga o'zimiz sababchi bo'lib qoldik deb buni qayd etishyapti albatta <laughs> mana shu maxsus komissiya tomonidan ham oltinchi apreldan boshlab qat'iy cheklovlar qo'yilishi choralar belgilanishi ham bejiz emas to'g'rimi to'g'ri suhbatimiz so'ngida yana bir bor xalqimizga qandaydir bir tavsiyalaringiz bo'lsa shifokor sifatida mutaxassis sifatida fikrlaringiz bo'lsa qisqagina qilib aytib o'tishingiz mumkin men xalqimizga shuni aytmoqchimanki sog'lom bo'lsangiz uyda qoling va o'z yaqinlaringizni ehtiyot qiling biron kasallik belgilari paydo bo'lib sizda gumon paydo bo'lsa albatta uyda qoling va tibbiyot xodimlariga murojaat qilib ularni chaqiring siz bemor bo'lsangiz ham uyda qoling ko'chaga chiqmang mahallangizga yaqinlaringizga buni tarqatmang yana tibbiyot xodimlarini chaqiring va e, biz unga yordamlarni beramiz men xalqimizga e, aytmoqchimanki bizni madaniyatimiz bizni xalqimizni urf odatlari bu kasallikni yengishga juda zo'r zamin yaratadi lekin ming afsuski juda ko'p holatlarda bizga xos bo'lgan gigiyenani madaniyatni tartib intizomni biz unutib qo'ydik biz o'zimiz boshqacha bo'lib ketdik agarda mana shularga rioya etadigan bo'lsak bizni xalqimizni aksariyati bugungi cheklovlarni to'g'ri qabul qilyapti va men sog'liqni saqlash vaziri sifatida butun xalqimizga tushunganligi uchun minnatdorchilik bildiraman va bugungi kunda bizga mana birgalikda yordam berayotgan barcha davlat idoralariga minnatdorchilik bildiraman va aytmoqchimanki faqatgina endi xalqimiz ikki hafta mobaynida sabr toqat qilib mana shu karantin me'yorlariga rioya etib o'z joyimizda qoladigan bo'lsak biz ikki haftadan so'ng natijalar olishni boshlaymiz agarda quloq solmasak ko'chaga chiqishlarni boshlasak bu oylab cho'zilib ketish va avj olish ehtimollari bor shuning uchun o'ylaymanki hozir ko'rilayotgan choralar bilan shunday prezidentimiz bilan va shunday xalqimiz bilan bu bu kasallikni albatta yengib yengil shaklda bundan qutulib ketish imkoniyatlarimiz bor demak men ham shu o'rinda prezidentimizni xalqimizga qilgan uchinchi bor <laughs> murojaatidan iqtibos keltirmoqchiman sinovli damlarda har bir o'zbekistonlik har bir idora jamoatchilik vakillari bir musht bo'lib harakat qilishi kasallikni mahallamiz uyimiz oilamizga olib kirmaslikka eng avvalo o'zimiz mas'ul ekanligimizni ta'kidlab o'tgandilar demak ayni paytda biz yana bir bor shuni eslatib o'tamiz va xalqimizdan iltimos qilib qolamiz karantin qoidalariga rioya qiling uyda qoling o'zingiz va yaqinlaringizni asrang